aholiga ogohlantirish. O'zbekistonning ayrim hududlarida yomg'ir yog'ishi kutilyapti. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet 1-noyabr dushanba kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Biz esa sizga ushbu ma'lumotlarni o'qib eshittiramiz. Videosini bir dona like bosing, har kungi ob-havo ma'lumotlarini o'tkazib yubormang. Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi 14-16 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.